Ona mas. Assalomu alaykum azizlar, yana bir tong muborak bo'lsin deb qolaman sizlarga. Assalomu alaykum. Qishloqdagi aka-qonlar, vomisizlar, omonmisizlar, charchayapsizlar. Bugun nima yemang, pasha kiyaveradi. Bugun biz lavashxonaga keldik. Aytgan lavash center deb yozib qo'yibdi. Yuqori Chirchiq tumanidagi yangi bozorga yetib keldik. Bu yerdagi yurtdoshlarimizning kayfiyatlarini ko'tarib, uyg'otishga va'da beramiz. Uyg'onamiz. Ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Kayfiyatlar qalay? Zo'r. Nechida uyg'ondingiz? 6 da. Nonushta kelmaydi. Yedik. Nima yedingiz? Somsa. Xolajon, orzuingizdagi tong qanaqa bo'lishi mumkin? Yaxshi kayfiyat bilan tursangiz, sog'lig'ingiz yaxshi bo'lsa, o'shada. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Albatta. Bo'lgan. Necha yoshda bo'lgan? 18 yoshimda bo'lgan. Birinchisi bo'lgan. Birinchisi. Ismi nima edi? Aytmayman. Sir. Ko'rishi mumkin o'zi. Ko'rishi mumkin. Amayli, agar ko'rib turganman, men ismini aytmayman. Ismini aytmayman. Ko'rib turganman, kimchog'imadir to'g'ri. Unga baxt tilayman. Baxtli bo'lsin. 1 2 3. Uyg'onamiz. Uyg'onamiz. Yaxshimisiz? Uyg'onganmisiz? Uxlayaptikmi bilmadim. Uyg'onganmiz. Nima, to'g'rimayapsan, Parish? Yaxshi. Menga men ham klient yig'ib beramiz. Bo'ldi, yig'ing. Nima deyish kerak deychi? Juma bozor deb chaqiring. Juma bozor, kelinglar, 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 damas. Nechta odam? 3ta odam, 3ta odam, kelinglar. Uyg'onamiz. Xolajonlar, yaxshimisizlar? Qayerga ketyapsizlar endi ertalabdan? Biznes. Qo'yliqqa yukka ketyapmiz. Vot, biznesmen ledi opalarimiz chetda ekan-da. Biznesmen ledi opalarimiz. Siz bilan gaplashamiz. Kayfiyatlaringiz yaxshi-ya? Bo'ladi, zo'r. Bo'ladi. Chunki qizim yaxshilab xayrlashadi etilar men bilan. Bugun vaqtliroq keling deb qo'ygan. Bugun vaqtliroq borishim kerak uyga. Agar imkoniyati bo'lganida, ikkita chiptingiz bor. Qaysi davlatga sayohatga borgan bo'lardingiz? Mana oldinda onamla o'tirtirish. Onajon qayerga borgan bo'lardingiz? Chetda yurardik. O'zbekistonda. Ha, O'zbekistonga ketadigan joy yo'q-ku. Bitta sher aytib bering. Mani adamlar har kuni kelsalar, keldi bahor, gul bahor, erib bitta oppoq qor deb har kuni salom bermasimdan menga sher aytib beradilar. Nimaga? Chunki ismim gul bahor. Ana bo'lmasam, qo'shiqni ham kuylab turasizmi? Yo'q, uni hozir ayta olmayman, chunki tomog'im do'rilab yotibdi. Meniki ham do'rilab yotibdi. Xo'p, kimni yaxshi ko'rasiz? Aytingchi. Ashillakashlardanmi? O'zi Gulsanam yoqadi. Hozir ozodani ko'proq eshitaman, yomg'irlarda qo'shig'ini. Gulsanam Mamazoitova qo'shiqlarini aytib beraman. To'lmasdan 16 yoshingga qalamlar tortildi qoshingga, savdolar ortirma boshingga, shoshilma qizgina shoshilma. Hammamiz vaqtliroq uyg'onamiz. Assalomu alaykum. Akam yaxshimisiz? Charchayapsiz? Kayfiyatlar qalay? Alloh. Nechida uyg'ondingiz? Ertalab uyg'onamizda, 5:30 da turamiz. Orzuingizdagi tong qanaqa bo'lishi mumkin? Tinchlik bo'lsa, ovoqamiz yaxshi bo'lsa shuda bizga. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Maktab paytida bo'ladi davrda. Armiyadagi yana boshqasi bo'ladi, o'qishda boshqasi bo'ladi. Birinchi borligini ikkinchisi bilami? Ayin, ularga aytmaysan-ku. Ismini ayting birinchisini. Ha, ya. Qo'ysin. Nimaga? Hammasi bola chaqali hozir, mani ko'radi. Birinchi muhabbat yoshlikda bo'ladigan narsa. Ikki og'iz. Nimadir devoring ko'rib turgan bo'lsa. Baxtli bo'lsin, bola chaqali bo'lsin, navaril chavaril bo'lsin deymiz, nima deymiz? Uyg'onamiz. Bo'lmam, akaga borish kerak. Yaxshimisiz? Ovozlaringizni eshitib qani bitta? O'rtacha so'ray mana, o'rtacha so'ray. O'rtacha so'ray. Mana kelinglar, nechta odamingiz bor? To'rtta. Mana keldim. Mana siz keldingiz, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qandoq o'zingiz? Tuzumisiz? Yaxshi, rahmat. Ertalabdan uyg'onmas ko'rsatuvmi? Ko'rsatuvsiz olib borasizmi? Ha, mayli. Nima bilasizmi? Bilmayman-da, o'shani ko'raman lekin. Farina. Faridami? Bo'ldi, sizni hamisha ko'rib boraman endi. Eng quvonchli kuningizni eslang. Quvonchli kunim, tug'ilgan kunim. 8-chi marta tug'ilganman. Ha. Ayollar bayramidami? Albatta. Bu qanaqa taassurotlar endi? Endi cho'tki. Men ham ayollarga sovg'a qilaman, ular menga qilishadi. Toshkentlikmisiz? Toshkent viloyati. Ularingiz mamlakatga ishlab ketar ekan. Qandan sodir bo'lganman-da? Qani qo'shiqlardan bitta bo'lsin-chi? Aytib beringchi. Janje deymi? Janze, janze, janzera. Uyg'onamiz! Assalomu alaykum! Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar qalay bujon? Yaxshi, zo'r. Nonushtaga nima yeb bo'lmaydi? Yo'q, narsani yeb bo'lmaydi. Aka, orzuingizdagi tong qanaqa bo'lishi mumkin?
Bir 15 millionlik oyligim tushsa, yaxshi bo'ladi. To'ppa to'g'ri, menda ham shunaqa aka, orzuimda ham shunaqa. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Ha, mana-ku bolalarim. Bolalik deysin aytaman. Maktab payti var bo'ladi-yu, partadoshingiz yaxshi ko'rib. Muhabbat emas, balkim prosta qiziqish. Yaxshimisiz? Yaxshilar. Kayfiyatlar qalay? Nechida uyg'ondingiz? Mana yetib uyg'onganman, tejli. Tejli. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bolalikda bo'lgan. Yoshida bo'lgan, bolalik. Maktab paytlari bo'ladi-yu. Mani qiynamay ukam. Iltimos. Gapiramiz, og'zi hammasini aytib qo'yasiz. Kayfiyatlar qalay aka? Zo'r rahmat. Nechida uyg'ondingiz? 8. 8da qayt ketyapsiz. O'qishga. Uyg'onamiz o'qishga. Talaba uyg'onamiz o'qishga mana talabada bor ekan. Kayfiyatlar zo'rmi o'zi? Zo'r, zo'r rahmat. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan. Necha yoshingizda bo'lgan taxmin? 6-7 sinf edim u. Birinchi bo'lgan, ismimaydi. Qo'ying ismimni maras. Nimaga yerga tegib ketdi? Yo'q, yerga tegdi deganingiz bor, sizni aylantirib deb ketardik. Yo'q, uyg'onamiz. Necha daqiqangiz bor ketishingizga? 8. 8 ha, bemalar ekansiz. Siz bilan gaplashib turaman ungacha. Ertalab nechida uyg'onasiz va nechigacha ishlaysiz? Ertalab 4 da uyg'onamiz. Vaqtingizni aytish bilasizmi? Yo'q. Sherchi. O'zim yozgan she'rim bor. Aytib beraman sizga. Onam haqida yozganim. Dunyoda mehribon, mehr daryoyim. Jannatim siz mening mehr bulog'im. Onajonim mening nurli quyoshim. Siz mening hayotim, hayot bulog'im. Siz mening uyimning farishtasisiz. Suyukli o'g'lingiz qalb rishtasisiz. Sizga deb she'r yozdim daryoday toshib, ushbu satrlarga qalbimni ochib. Onajon baxtimga sog'-omon bo'ling. Qilgan mehnatingiz rohatini ko'ring. Albatta she'r yozish shoirning ishi, biz esa oddiy bir havaskor kishi. Barcha onalarga nima degan bo'lardingiz? Har doim sog' salomat yursin farzandlarini, umr yo'ldoshini, davralarini baxtiga. Sizda bunday holatlar bo'lib turadimi? Odamlar pul bermasdan tushib ketadigan holatlar ham? Endi hamma odam har xil bo'ladi shunaqa vaziyat. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Faqat umr yo'ldoshim. Yo'q, menimcha u muhabbat deb hisoblanmaydi bu narsalar. Uyg'onamiz. Charchamayapsizmi aka? Kayfiyatlar qalay? Kayfiyat endi ko'ramiz, ishga qarab ishlaymiz. Hali beri ko'tarilmagan. Hali ko'tarilmagan. Endi. Hayotingizdagi eng baxtli kuningizni eslang. Qanaqa bo'lgan? Birinchi farzand ko'rganim. Birinchi muhabbat bo'lgan? Yoshlikda. Yo'q, yoshlikda emas. Ayolim bilan unashtiradigan bo'lib tanishganimizda. Ayolingizga muhabbat bo'lgan. Ammo oldin maktab payti umuman. U o'tkinchi-ku. Haqiqiy sevgi? Haqiqiy sevgi o'zimni yorim. Gap, sog' bo'ling. Uyg'onamiz. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz. Mana bugunda. Orzuingizdagi tong. Orzuimda aytong bugun juma kuni uyg'onish. Gapi o'rtoqlar, lekin savollarning javobi bir xil, bir-biriga mos kelyapti. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan. Necha yoshda bu? 18 yoshda uylanganman o'sha birinchi muhabbatga. Ha. Birinchisiga uylangan. Haqiqiysi bitta bo'lgan. Bitta bo'lgan. Oldi maktab payti? Yo'q, yo'q, bo'lmagan. Bo'lganmasa ham aytmayapsiz. Bo'lgan, bo'lgan. Bo'lganmi? Mana 18 yoshda do'm. Ha, ha. Uyg'onamiz aka. Ha, sog' bo'ling. Uyg'onamiz. Uyg'onamiz. Yaxshimisizlar, Milliy telekanaldanmiz. Uyg'onamiz ko'rsatuvi. Bilasizlarmi? Bilaman. Bilasiz sizchi? Bilaman. Ota-onangizga nima degan bo'lardingiz ertalabdan? Yaxshi ko'rishimni aytardim. Chunki ular hozir men erga tekkanmanda, shuning uchun faqat sog'inib, yaxshi ko'raman deb qolaman. Kerak hozir, hozir. Oyingizga yokida adingizga telefon qilamiz. Telefonim puli o'chib qolgandi bugun. Menga yeting, men qilaman. Qisqa balonda. Ko'tararmikan? Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum. Qalaysiz apa? Yaxshiman. Yaxshilab turdingizmi? Ha, rahmat. Men sizni yaxshi ko'rayim. Men de seni yaxshi ko'rayim. Son aytayin degan qo'yasam men. Rahmat. Bo'pti apa, rahmat. Rahmat sizga. Hoyiz, sog' bor, deysiz, uxlab boring deb turibsizmi? Ko'chasiz, endi kelyapti to'g'rimi? Endi kelyapti, qaytarib yubordim. Qaytarib mayli. O'yanamiz. O'tirib oling, ketib qoldimi? Ketib qoldim. Voy, ketib qoldim. Boshqasiga o'tiraman. Voy, men bilmadim. Yo'q, chiqsi yo'q. Men bu yerda damas turdi, bular o'tirishlari kerak, bitta joy bor, ketib yubordi. Sonmi kim? Uyg'onamiz. Yaxshimisizlar? Kayfiyatlar qalay? Nechida uyg'ondingiz? 6:30 da. Hayotingizdagi eng baxtli kuningiz? Har kuni erta uyg'onib, hayotga yana qaytganim. Opa, men sizlarning yoningizga bekor kirmadim, men sochimni kalga oldirmoqchi edim. Bo'ldi, o'rta shuramiz. Olasiz. Mashinaga bormi o'zingiz? Bo'ldi. Mashinada o'tiraveringmi? O'tiring.
Operator aka nima deysiz? Oldir boray, o'g'il bolaga mana qisoshma kerak bor. Bor qizlar, o'g'il bolalar. Opa, men ketib turayman. Yo'q, rahatlash. Olamiz deyshotdilar, olamiz. Yo'q, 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 yo'q. Olamiz. Siz hozir rostdan olmoqchimisiz? O'z etdingiz? Hazillashdim, oy. Oho, yo'q, men bo'ldi, men chiroyli qilib qo'ying sochimni, mundoq tarab, nimadir qo'y, yo'q, ha. Yo, kalga olmaymiz, ha? Yo'q, kalga. Qanday kalga yaqin qilasiz? Ey, ertaga men yashashim bor buni. Hazillashdim, hazillashdim opa. Hazillashyapti, mana opaning insoflari bor. Kalga nimalarni olib ketib qo'ying boshiga. Ey. O, ne yapı? Kare? Hani lan kazıda şu an ortalı. Mam. Manku? Mam. Manku? Yuyup kesiz bu mu yemiz açıyız? Yuyup kesiz de. Keçi keçi kuru yuyumadiz mi açıyız? Yuyup siz kesiz bilgendiyim ki lan. Opta turing yuvamiz. O'rtoqlar, bugungi sonimiz Sardor xon uchun bo'lamiz, deyman. Hali sochlarimni yuvib kesishim kerak. Og'ir mas'uliyat turibdi. Azamasdingiz mana. Opa, siz yuvib bering sochlarimni. 50-50 qoramiz ana uni pulni, xo'p? O'rtoqlar hazillashmayapti ekanlar. Opa, kimdir kelami bu yoqqa? Qilib ber, sizlar yuvib bering. Teparoqdan kesaman, keyin jab o'xshamay qolsa o'zingiz to'g'rilab qo'yasiz. Kapsulani 500 dollarga ulatganman. Siz menga 1000 dollar berasiz. Keyin men qaytadan qidirib olaman. Kim aytdi? Menga boshida narxi aytilgani yo'q. Sizlarga bussiz 1000 dollar berasiz. Bilasizmi, men juda tez yuguraman. Tez yugursa sizni topib olish qiyin emas. Yaxshi. Tezligimga shubha qilishyapti. Assalomu alaykum. Oldi mana. Oldimi? Mana gaplashsam bo'ladimi siz bilan? Biz ahvolimda qanday gaplashamiz jonim? Nima bo'pti ahvolingizga? Yaxshi. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Bizaga mana shunaqa samimiy insonlar yoqadi. Farzandlaringiz bormi? Allohga shukr bor, 3ta. Opajon, nima yig'lavasiz? Sababini aytingchi. Men ham yig'lavoraman hozir sizga qo'shilib. Yuragim bo'sh mani ham. Nima uchun mana shu ko'z yoshlar sizga kelyapti? Dard bilan kelyapti. Xursandchilik ko'z yoshlari. Xursandchilik ko'z yoshlari. 3ta farzandim bor. Nevaram bor 3ta. 3ta nevaringiz bormi? Hammasi yaxshi, baxtliman. Ona canım, onam mana, mehribanım canım mana, otamning ko'ngil ardog'i, jona canım, onam mana, otam. Voy voy, yig'lavoraman opajon. Yig'lavordim. Siz baxtliligingizni ko'rib yig'lavordim, to'g'risi. Bugunlar sizga, sizga jonim. Yo'q, ay opajon, sizga berilgan. Yo'q, yo'q, yo'q. Shu bizni hurmat qiladigan insonlar olib kelib berishyapti bizlarga. Shu omad tilayman sizlarga, hammanglarga. Mana shunaqa tez-tez kelib turaveringlar bizning rayonga. Kelamiz. Yuqori chiqib kelib turinglar tez-tez. Uyg'onamiz. Akam qanday, akam? Hali bo'shamaysizmi? Bo'shaysizmi? Kayfiyatlar qalay? Zo'r kayfiyat. Nechida uyg'ondingiz? Xudo xolis, bizlar 4 uyg'onganmiz. Vohli emasmi? Aka, orzuyingizdagi tong qanaqa bo'lishi mumkin? Mana shunday bo'ladi bizlar aka, har doim yaxshi kayfiyat. Eng baxtli kuningiz qanaqa bo'lgan? Har kuni menga baxtli kunda. Oyiga necha marta choyxonaga chiqasiz? Har holda bir 2 marta chiqsa kerak, cho'x. Chiqqaningizda necha kilo oshib berasiz o'zingiz? Menmi? Voy, men kamayman. Ko'rinishim katta bo'lganman, kamayman. Birinchi muhabbat bo'lganmi? Bo'lgan, ko'p u. Qaysi birini aytaman endi. Bittasini ismini ayt. Yangi-yangi hozir qatdan aytaman. Esimdan chiqib qoldi. Ko'rib turgan bo'lsa, ikki og'iz nimadir deyoring. Qaysi biriga aytaman? Birinchisiga. Voldan ukam bo'ladi endi. Baxtli bo'ldi. Baxtli bo'ldi. Birinchi muhabbatim. Men seni esga oldim. Birinchi muhabbatim. Eslayapsanmi meni? Ya eslaydi, ko'zlariga yosh kelsa kerak. Sevgidan kuyganmisiz? Yo'q, jeda yuraqa bo'lmagan o'g'ali. Uyg'onamiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima? Diyora. Baxtlimisiz? Albatta. Oilam bor, bolalarim bor. Onam bor. Farzandingiz mana kichkina yoshligida endi tili chiqayotganida birinchi aytgan so'zini eslaysizmi? Adadan chiqqan. Adasini yaxshi ko'rar ekan bu qizlarim. Endi qizlar otasiniki bo'ladi-da, otasini erkasi bo'ladi. Shu. Uyg'onamiz. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Yaxshi, rahmat. Ertalab nechta uyg'ondingiz? Soat 6 da. Opajon, eng baxtli kuningizni eslang. To'y bo'lgan kunimizda. Endi bitta sizdan she'r bo'lsin. Sevgi haqidami, farqi yo'q, nima haqida bo'lsa? She'r bo'lsa, mayli aytaman endi. Yozda issiq mahabbat, ko'kdemdek asem suluvlik, qistay qatti den sog'liq,
Cazda ıstık makabat dilemiyorum. Küzde mol tavsı dilemiyorum. Bak dilip oluyorlar. Ne mana hakkı da yapırlayaptı? Hem de anaka 4 mavsum var ki o şunaka. Aha. Şunaka. 4 mavsum hakkı. Nasıl hakkı da yapırlayaptı? Uyganımız. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Aki yakışı mısınız? Çerçeğim yapsın. Yakışı. Ben uzadan korup durma. Gapırışı cüda bir templi başka çeydi. Her gün şunaka bakırıp şunaka ketemiz. Kazakstanlı mısın? Yok. Ben şirin hep ketap ben. Kazakcan bilesin. Hem? Kuzum kazak ben. Jılağı, jılağı. Ay, jılağı. Yetim edin, tırnağı. Ay, o şey jılağı oktu bitti. Ha, jılağı yandı, bilmiyorum ben, yandı koşu. Jılağı, jılağı. Ha, bu oğlan bırak ya. Jılağı oktu yandı, ben... Jılağı oktu benim, jılağı oktu, jılağı oktu, yetim edin. Ne mi o jılağı oktu, ne? Bilmer, kelle yu. Vat, bıladın, ben bunu sayın oktu. Kaya, jılağı oktu. Kayırlığa borarız, kazakı? Kazma, çerine yap git ama. Çerine yap. Bitti çerine yap, o şey ilan kı vereyim, kaç kop keçirdik, bakır vereyim. Bazamdar çerine yap ki bana ilk düşün. Çerine yap ki, maiz kip. Yoradılar ki, bak uğur yapalı çünkü. Asam mazlaki ortalığa, hani boks. UFC'ler şarkılı uçuşu böyle diyor, başlıyorlar. O yüzden o ziyken. Beş yalın. Birinci muhabbet bugün mü? Yaşlılar gel. Birinci muhabbet bugün çünkü o şu keneğinin bugün bugün. Ne aldın ki? Ondan aldım yok. Birincisi o şu keneğinin bugün. O şu kıyana kımayız. Birincisi de birincisi. Hatından korkası mı yok? Ya yeni hatın ortaşa da. Yelik yelik. Ha yelik yelik. Yelik yelik. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Uyganımız. İyi rahmet. İyi geliyor rahmet. Sağ ol. Semizliğini karayım bunlar. İyi bir erdim. Kime ki bu? Şirin olsa gerek. Ye birerdim. Bitti ye birerdim diyeyim ha. Ne bana tamı keler de ki yesiz. Nam bilen zor kitse kere. Soğusla bilen. Yaram götü sefi yapsa hala. Harap duruştan başka ilacı yok. İyi gendi bu olama yeni ne kılasın. Uyganamız. Zafarlar sarı olga şahtam kadam Soğamallikte uçreşeylikte Şoşille şoşille uyganamız Farkı yok kanday o bu hava uçrasa ham Şarliklerge muştaktır budun olam Borlikke şükrona aydaylikte Şoşille şoşille uyganamız Şükrona Yok bilen şirin çay Nonuştege şaşılamız Şadu hurram uyganamız